Nega erkak kishini pul kamayib ketadi? Nega erkak kishi kambag'allashib ketadi? Nega erkak kishini ishi yurishmay qoladi? Har xohlagan joyingizdan o'rganib chiqing. Xohlagan diningizni o'qib chiqing. Xohlang islom dini, xohlang xristian dini, buddist dini, xohlagan narsangizni o'rganing. Psixologiyani o'rganing. Xohlasangiz falsafa, xohlasangiz odamlar, xohlasangiz aqlli odam. Kimdan qanday o'rganmang, bitta ko'rsatkich bor. Erkak kishini pulini kamayib ketishini, erkak kishining barakasini yo'qolib ketishini bitta tarafi, bitta eng kuchli tarafi bu erkak kishini ayolini yig'lashi bo'ladi. Agar erkak kishi ayolini yig'latsa, agar erkak kishini ayoli yig'laganda, erkak kishini ayoli boyagi erkakni ichidan yomon ko'radi. Uni erkagi buni xafa qilgani uchun o'zini erkagi bu qattiq qarg'ab qo'yadi. Ayollaringizni yig'latmang.